Kemada 3 narsa yo'q edi. Daryo ichida paydo bo'ldi. Biri mushuk, ikkinchisi sichqon, uchinchisi to'ng'iz. Sichqon paydo bo'lgach, kemani teshdi. Nuh qo'li bilan arslon boshini silagan edi, burnidan 2 mushuk chiqib, sichqonni tutib yedilar. Sichqon kemani teshgach, odamlarga g'arq bo'lish xavfi paydo bo'ldi. Suv ichidagi teshikni qidirib topmadilar. Kim bu teshikni berkitsa, har qanday tilagi bo'lsa, ado etkayman dedi Nuh. Men uni berkitib turaman. Boshqalar kirgan suvlarni chiqarib tashlasinlar, dedi ilon. Xo'sh, evasiga menga nima berasan? Nimani tilasang, o'shani. Bu dunyoda nimaning eti eng mazali bo'lsa, o'shani menga nasiba qilib berasan. Nuh qabul qildi. Ilon suvga kirib teshikni topdi. Ustiga kulchi bo'lib yotdi. Suv yo'li berkildi. Kema ichidagi suvni tashqariga chiqarib tashladilar. Suv xavfi qolmadi. Kemadan chiqqandan keyin ilon kelib, Nuhga va'dasini eslatdi. Hamma jonivorlar chiqib, yer yuziga tarqalib ketdilar. Endi etni qaydan topaman? Ilon so'rab qo'ymagach, Nuh alayhisalom chivinni jo'natdi. Bor, yer yuzida etlarni totib ko'r. Qaysisi eng mazali bo'lsa, uni ilonga nasiba qilib beraylik. Chivin ketdi, lekin hayallab qoldi. Ilon talab qilishdan to'xtamadi. Nuh uyatli bo'lib, chivinni topib kelishga qaldirg'ochni yubordi. Qaldirg'och kelib, chivinni topdi. Nega kech qolding? deb so'ragan edi. Chivin aytdi. Yer yuzi keng ekan, aylanaman deb kechga qoldim. Etlarni totib ko'rdingmi? Qaysi et mazali ekan? Barcha etlardan odamning eti mazali ekan. Qaldirg'och aytdi. Ul etning mazasi og'zingda hali ham bo'lsa kerak. Og'zingni och, hidlab ko'rayin. Chivin og'zini ochdi. Qaldirg'och uning og'zini hidlamoqchi bo'lib, tumshug'i bilan tilini uzib oldi. O'sha kundan beri chivin tilsiz bo'lib qoldi. Ikkovlari Nuh payg'ambarning oldiga keldilar. Chivindan har qancha so'ramasinlar, gapirmas, tushunarsiz ovoz chiqarar edi. Qaldirg'ochdan so'radi. Qaldirg'och aytdi. Nima uchun gapirmayapti? Men bilan gaplashganida barcha etlardan suv baqasining eti mazali ekan deb aytgan edi. Kech qolgani uchun qo'rqib so'zlolmayapti. Nuh alayhisalom baqa etini ilonga nasiba qilib berdi. Agar qaldirg'och o'sha kuni shunday yaxshilik qilmasa, biz barcha odamlar ilonga yemish bo'lar edik.